kamera qarshisida vaqtga qarshi men Qurbon Nazar. Bilasizmi, radio boshlovchining gapi tugab qolsa, navbatni musiqaga beradi. Tele boshlovchining gapi tugab qolsa, albatta reklamaga beradi. Tayyorman. Sizlar hammasi tayyor. Turist? Yes. Nachi. Assalomu alaykum. Efirda kichiklardan katta sharh siyosiy tahlili dasturi va men Otabek Mavrun Nahri. Unutmang. Siz siyosat bilan qiziqmasangiz, siyosat siz bilan albatta qiziqadi. Qurban joyingizga. Aynı zamanda Uzbekistan Jurnalistika Ommaviy Kommunikatsiyalar Universiteti jurnalistlari qiz radio studiyasidamiz va audio kitob yozmoqdamiz. Universitetimizdagi xabarlar hozircha shulardan iborat. Esingizdan chiqmasin, omad doim kuchlilar tarafda bo'lgan. Siz ham kuchlilardan bo'ling deya hozircha xayrlashamiz.